Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ma'lumotlar ombori haqida gaplashib o'tamiz. Ma'lumotlar ombori nima va u bilan qanday ishlash mumkin? Xo'p, buni kichkina bir namuna bilan boshlaymiz. Ma'lumotlar ombori misol tariqasida biz maktabni yoki o'quv markazini ish jadvalini olishimiz mumkin. Bunda o'quvchilarning doimiy ro'yxatini olib borish, unga davomat olish, bir yillik statistikasini chiqarish yoki oylik statistikasini chiqarish, kim keldi, kim kelmadi, aynan mana shunday ma'lumotlarni saqlashda yoki ularga ishlov berishda biz ma'lumotlar omboridan foydalanamiz. Quyidagi rasmda sizlar mashhur o'sha serverlar, ya'ni ma'lumotlar ombori databazlarni ko'rishingiz mumkin. Boshlanishiga biz bu haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Xo'p, bizda shu paytgacha qanday ma'lumotlar ombori qo'llanib kelingan va qo'llanib kelinmoqda. Xo'p, birinchi rasmga qaraydigan bo'lsak, bu yerda flat file database, ya'ni bu database oddiy matnli fayllar, turli xil Excel fayl, CSV fayl, JSON fayl bo'lishi mumkin. Excel faylda ma'lumotlar qator va ustunlarga ajratilgan holatda ko'rsatilgan va bu ham hozir ham qo'llanib kelinadi, ya'ni kichkina ma'lumotlar saqlashda va ular ustida amalga oshirishda. Keyingisi esa hierarchical database modeli, ya'ni bu xuddi linked listga o'xshab o'z keyingi ma'lumotga, ya'ni o'zida referens qoldirib ketadi. NoSQL va RDBMS databazlari haqida asosan gaplashamiz, chunki bu hozirda dasturchilar orasida eng ko'p ishlatilib keladigan databazlar. RDBMS database bu Relational Database Management System hisoblanib, ma'lumotlar jadval ko'rinishida saqlanadi va boshqa bir jadvalga relation o'zida havola qoldiradi, ya'ni bir-biriga bog'liq jadval. NoSQL da esa bu yerda jadvallarda ya'ni bir-biriga bog'liqlik yo'q. Har bittasi alohida dokument holatida saqlanadi. Ya'ni biz bu yerda ko'rishingiz mumkin, ya'ni key value holatda yoki graf holatda saqlanadi. Bu NoSQL haqida keyingi videolarda, ya'ni boshqa bir buning uchun alohida mavzu olamiz. Bu video dars turkumimiz asosan Relational Database Management System haqida. Xo'p, Relational Database Management System, ya'ni ushbu database texnologiyaga eng mashhurlari bu Microsoft SQL Server, Oracle MySQL va PostgreSQL ni misol keltirishimiz mumkin. Xo'p, Relational Database texnologiyasi, ya'ni Relational Database ning qanday xususiyatlari mavjud? Xo'p, birinchi, ushbu databazda ma'lumotlar jadval ko'rinishida saqlanadi va uni turli xil sxemalarga ham bo'lib saqlash mumkin. Bunda primary key degan narsa bor, ya'ni har bir jadvalning qatorini, har bitta rekordini, ya'ni uniqueligini, yagonaligini ta'minlab beradigan primary key bor va keyin foreign key, ya'ni bir jadvalning ikkinchi jadvalga bog'liqligi va relational databaselarda asosan ma'lumotlar bitta qolip asosida shakllanadi, ya'ni strukturaga asoslangan qolipdagi jadvallar bor. Masalan, o'qituvchi yoki student modelini oladigan bo'lsak, ularda oldindan belgilab qo'yilgan, ya'ni ma'lumotlar qanday holatda saqlanishi kerak. Masalan, student ma'lumotini oladigan bo'lsak, unda ism, familiyasi va boshqa ma'lumotlar alohida ko'rsatib o'tilgan. Endi kelinglar, bu yerda biz ko'rishimiz mumkin jadvallar qanday ko'rinishda bo'ladi. Aytaylik, bizda bir modelimiz bor, ushbu tableimiz bor. Ushbu table name, drive, wet food va goodboy kabi kolumnlari bor va har bir kolumning o'zining qiymatlari bor. Masalan, ushbu qatorda biz ko'rishimiz mumkin Fido name olsa, dry food va goodboy yaxshi yoki yomon bola, yes or no ko'rinishda va o'ng tarafdagi jadvalda esa uning o'sha vazni, bo'yi keltirilgan va mana bu tag holatda biz uning yagona kalitligini, ya'ni mana shu har bir qator uchun uning yagonaligini ta'minlab beruvchi qo'shimcha qiymat deb tushunsak bo'ladi. Endi esa asosiy, ya'ni jadvalimiz va bu jadval o'zida mana bu ismga va o'sha bolaning tana vazni va o'lchovlariga, ya'ni o'zida referens bor. Aytaylik, masalan, tag ko'rinishda 1573, bu yerdagi jadvalning 1573-tag ostida, ya'ni height 15 va weight 21 qiymatlari bilan bog'langan va buning ismi name Fido. Fidoni bu yerda ko'radigan bo'lsak, bu jadvalda Fido, ya'ni bu ma'lumot asosida biz qanday taomni iste'mol qilishda yaxshi yoki yomon bolaligini bu yerda ko'rishimiz mumkin. Va qo'shimcha boshqa bir kolumnlar ham bor, yoshi, rangi,
va qo'shimcha breed soqoli adashmasam. Xo'p, shunaqa ma'lumotlar bor. Demak, qisqacha tanishib o'tdik. Ana endi biz bu darsda nimani ko'rib o'tamiz? RDBMS Relational Database Management Systemini ishlashda biz SQL serverdan foydalanamiz. Buning uchun SQL Server 2022 deb qidirasiz va bu yerda chiqib turgan ma'lumotlarni SQL Server 2022 ni tanlaysiz. Va bu yerda downloads deb bosasiz va SQL Server Azure, SQL Server Edge and download now. Okay, biz developerdan foydalanamiz, ya'ni aynan o'zimizni lokalda ishlatib ko'rish uchun yuklandi. Bu yerda run va basic qismini tanlaymiz, accept va shu yerda install qilib yuborasiz. Menda oldin install qilganim uchun bu qismini o'tkazib yuboraman. Siz install qilasiz va install bo'lgandan keyin sizga connection string va bir necha qo'shimcha ma'lumotlar chiqadi. Connection stringni saqlab qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin by default deyarli hammaning mashinasida bir xil. Xo'p, keyin buni yuklab bo'lganingizdan keyin SQL Server yuklandi. Ana endi sizga kerak bo'lishi mumkin bo'lgan narsa bu SQL Server database bilan ishlaydigan management system. Bu bo'lishi mumkin SQL Server Management System SSMS, shuni kirasizlar va bu yerdan o'zingizga kerakli bo'lgan, buni o'chiramiz. Hop, aytaylik, mana bu qismini download SQL Server Management Studio ni o'rnatamiz va buni o'rnatib bo'lganingizdan keyin mana buni bosdim va o'rnatilish boshlandi. Hozircha men buni pauza qilib qo'yaman, chunki menda bu ham o'rnatilgan. Keling, ana endi SQL Server Management Studio ni ochamiz. Demak, SQL Server ustanovka qilganingizdan keyin Management Studio mana bu oyna ko'rinadi. Ya'ni bu yerda Database Engine tanlaysiz. Server name bu bizning kompyuterimizning nomi. Keyinchalik boshqa qo'shimcha narsalari. By default mana shu Trust Server Certificate tanlab qo'yasiz va connect ni bosasiz. Va bu o'sha siz ustanovka qilgan database ga connection ochadi. Ko'rishingiz mumkin, bizda hozircha bitta test database bor ekan, buni oldin yaratganman. Keling, buni udalite qilib tashlaymiz. Delete. Xo'p, birinchi ko'radigan mavzuyimiz bu qanday qilib ma'lumotlar omborini yaratish, ya'ni o'zimiz uchun database yaratamiz. Buning uchun Ctrl N tugmasini bosish orqali yoki bo'lmasa bu yerdan filter reports yoki new database qilib yangi database ham yaratsangiz bo'ladi. Aytaylik, databasega birorta nom berasiz. Keling, buni test deb nomlaymiz. Hop, va okey. Bizga yangi database yaratildi. Hop, hozircha bizda diagrammalar yo'q va bu databasega table yaratishimiz mumkin. Hozir biz buni Management Studio orqali qildik, ya'ni tayyor komandalar orqali. Endi keyin query ni o'zimiz yozib, uni execute qilamiz. Buning uchun create database va test2 deb nomlaymiz va buni run qilamiz. Execute komandasini bosib, ko'rib turganingizdek commands completed successfully. Endi bu yerdan refresh beramiz va test2 yaratildi. Xo'p, database yaratdik. Ana endi yaratilgan databazamizning nomini o'zgartirib ko'ramiz. Buning uchun alter komandasi orqali alter database test2, ya'ni qaysi databaseni nomini o'zgartirmoqchi bo'lsak va modify name va buni test3 ga o'zgartirib qo'yamiz va execute qilamiz va test2 doesn't exist. Va bu yerda test2 databasemiz agar nomini o'zgartirmoqchi bo'lsak, bizda qo'shimcha komandalar bor. Alter database test2 ni modify name test3 ga va F5 qilamiz va bir marta refresh berib yuborsak, test3 ga o'zgardi. Xo'p, endi yaratilgan databaseni o'chirib tashlash uchun bizda drop komandasi bor. Drop database test3 va buni execute qilib yuboramiz.
Okay, bitta refresh. Demak, komanda executing, ya'ni komanda run bo'lyapti. Negadir ko'p vaqt oldi bu. Okay, ozgina sabr qilamiz. Aha, okay. Bu hozir test3 komandasi, test3 databasini o'chirmoqchi bo'lgandim, lekin bu yerda bizda xatolik chiqdi. Ya'ni test3 hozir ishlatib turilibdi deb. Keyingi shuni use komandasi orqali hozir current ishlatib turilayotgan databasni test2 ga, test o'ziga o'zgartiramiz. Use database test2 va shu yerdan execute qilamiz. Oh, sorry, use test2 bo'lish kerak ekan. Testning o'zi. Test2 ni test3 ga o'zgartirdik. Ana endi drop database test3 qilamiz va bu yerda test3 ni o'chirib yubordik. Ko'rib turibsiz, testning o'zi qoldi. Va mana ko'rib turibsiz, agar buni o'zini o'chirmoqchi bo'lsak, delete va close existing connection. Okay. Va ikkalasi ham o'chdi. Ana endi biz hozir sizlar bilan database qanday qilib query va bu yerda qo'shimcha funksiya orqali o'chirish va uni yaratishni ko'rdik. Keyingi darslarda tablelar bilan, jadvallar bilan ishlaymiz.